Uzur, charchagan ekanman shekilli. Negadir uyqum kelyapti. Yaxshi dam oling. Rahmat, sen ham yaxshi dam ol. Netay, sizni sog'indim. Seni hatto sog'inishga ham haqqim yo'q. Baxtlimisan? Baxtliman. Baxtlimisan? Ha, juda ham baxtliman. Baxtlimisan? Baxtliman dedim-ku. Nega buncha so'raysiz? Mana baxtsiz qilaman. Men shunga ham xursandman. Baxtli bo'lsang bo'ldi. Sen baxtli bo'lishga loyiqsan. Mayli, sog' bo'l. To'xtang. Nima deysan? Yana so'rashingizni istardim. Baxtlimisan degan savolingizni. Nega? So'rang. Xo'p. Baxtlimisan. Likey.